Qara, man turganda neysan qiz boladan спрос qochgan u. So'ra normal. O'zi ismingiz nima? Shahruza. Zo'r ism ekan. Voy. Manga qara, man turganda neysan qiz boladan спрос qochgan u. So'ra normal. To'g'ri qo'y. San oddiy ofitsiantsan tushundingmi? Любойni zakaz qiling, xohlaganingizni gref mandan bugun. Ikkita serimiz bering. San oddiy ofitsiantsan, короче, tushundingmi? Men unga qo'yib olsam, birinchi erkak kishiga qo'yib beriladi. Sibalsa bu yerda. O'zi 2-3 ta biznesim bor-da. Faqat hech kimga aytmang, xo'p? Men odam olib sotaman-da. Nimasi? Kallingiz joyidamisiz? Yo'q, kalla joyi. Hazillashyapsizmi? Yo'q, hazillashayotganim yo'q. Yo'q, no sizni sotmayman. Xavotir olmang. Faqat chiroyli qizlarni sotaman. Cho'rt, shot topib yuborgan. 26 600. Qalay, kashlegim zo'rmi? Zo'rmi kashlegim? Hozir. 1000 so'm, 12 ming. Ishtoy yo'q, qachon polvonlarni ketamiz? Siz qilasiz? Voy. Siz ham yedingiz-ku? Nima bo'pti, o'zingiz olib kirdingiz-ku. Karol 4, dama 7 bo'ldi. Valet 2. Mahos. To'xtab turing, pulimni sanayapman. Kartadan to'lasa bo'ladi dedingiz-ku. Kartadan lekin bunaqa karta demadimmi? 37 ming, 39 ming, 175 ming pulimiz yetmayapti. Nima qiling? Yordamlashmasangiz bo'lmaydi, voy. Bolatmay, ishlab yurmayman. To'lashasan, jinnimisan san? Jinnimisan? Nishibro, sen chaqirasan qiz bolani. Ey, to'xtang. Deyman, nishibro. Men xohlaganingni qil degan, sen 226 minglik shot qildimadim. Miyagi 1 sekundda chiqarib berdi, ko'ryapsanmi? Men nima qilay? O'ynab ber. Yana bunda effektlari bor-da, 8 konsert sloet. Sloet variantini bitta eshitib ko'r. Jinnimisan san hozir? Yana unda Instagram, TikTok, Facebook bormi? O'shanda любой videoingni MP3 emas skachat qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi besplatно, buni nomi Said Insta bo'ladi.